barchaga assalomu alaykum man azibek temirov va bugun sizlar bilan navbatdagi bo'lim umumiy qilib aytganda morfogenezdagi nuqsonlar haqida gaplashib o'tamiz ya'ni bu asosan bu videoda atamalar haqida morfogenez deganda rivojlanish ya'ni bir organlarda hosil bo'lishdagi nuqsonlar biz qanday nuqsonlarni qanday ataymiz shular haqida batafsil gaplashib chiqamiz ya'ni asosiy videoyimizda terminologiyalar hisoblanadi demak bugungi videoyimiz rejasi quyidagilardan iborat hbirinchisi biz gaplashib chiqamiz ageneziya aplaziya gipoplaziya disrupsiya deformatsiya malformatsiya va ketma ketlikning buzilishi haqida gaplashib o'tamiz bular haqida oldingi videolarda ham bir qancha misollar keltirganmiz ageneziya nima aplaziya nima gipoplaziya barcha barchasini biz deyarli bilamiz hozir hammasini umumlashtirib olamiz demak biz birinchi slaydimizda ageneziya aplaziya va gipoplaziya haqida gaplashib chiqamiz ageneziya o'zi bu nima a degani yo'q degani genez degani hosil bo'lish degani bunda birlamchi to'qimalarning yo'qligi sababli organning paydo bo'lmasligi tushuniladi ya'ni dastlabki rivojlanayotgandagi embriondagi dastlab birlamchi to'qima ham yo'q undan keyin o'z o'zidan organ ham yo'q mana bu holatda normal holatda ikkita o'pkani rivojlanishini ko'rishimiz mumkin endi mana holatida absence of right lung and ana tree, ya'ni o'ng tarafdagi umman bir tarafda o'sgan unaqa ham bronx yo'li ham yo'q umuman qilib aytganda o'pka ham yo'q demak boshlang'ich to'qima ham yo'q shuning uchun mana bu o'pka yo'q shuning uchun buni ageneziya deb ataymiz endi ikkinchi turi bu aplaziya bu ham a degani yo'q degani plazya degani hosil bo'lish degan ma'noni bildiradi birlamchi to'qimalar mavjudligiga qaramay organning paydo bo'lmasligi demak ageneziyaa bilan aplaziyani bir biridan -bir farqi shundaki aplaziyada birlamchi to'qima mavjud bo'ladi mana bu rasmda aplaziyani ko'rishimiz mumkin mana, yani, korsumaz, mana öpke, toluq, xolatı, lekin, qısmen, bu yerda ko'rib turibsizlar traxiyadan mana bronxlar ikkiga bifurkatsiya bo'lgan o'ng tarafdagi dastlabki bronx shoxlari mavjud lekin bunga qaramay o'pka rivojlanmagan shuning uchun buni aplaziya deb ataydi va uchinchi turi bu gipoplaziya bu gipoplaziyani hammamiz juda yaxshi bilamiz organlarning to'liq rivojlanmasligi bunda birlamchi to'qimalar albatta mavjud bo'ladi mana gipoplaziyani ko'rishimiz mumkin mana o'pka to'liq holatda normal rivojlanmagan lekin qisman chala bo'lsa ham rivojlangan va funksiyasini ma'lum bir miqdorda bo'lsa ham bajaradi endigi slaydlarimizda biz ketma ket yana gaplashib chiqamiz birinchisi bu disrupsiya disrupsiya bu, bu nima Ikkilamchi normal rivojlanish potensialiga ega bo'lgan to'qimalarning rivojlanishdagi buzilish bu o'zi to'qima hech qanday buzilishda nuqson bo'lmaydi normal rivojlanadi lekin ikkilamchi tashqi tarafdagi ta'sir hisobiga bu buziladi bunga misol qilib amniotik siqilish sindromini ko'rishimiz mumkin buni oldingi videolarda ham gaplashib o'tganmiz ya'ni o'sha rivojlanayotgan anormal holatdagi qon tomirlar ya'ni o'sha filament ipchalar tug'ilayotgan embrionni qo'lini oyog'ini mana shunday holatda o'rab olib chirmab keyinchalik rivojlanishini to'sib hatto amputatsiya ham qilib yuborishi mumkin edi ikkinchisi bu deformatsiya deformatsiya bu tashqi mexanik ta'sirdan buzilish hisoblanadi bu buni yoki tug'ma tartikolis deb ham ataladi homila davrida sodir bo'ladi tug'ma tortiolis mana bu yerda ko'rishimiz mumkin mana bir tarafdagi bo'yindagi sternakladis muskulni kalta bo'lib qolishi bir tarafdagi normal bo'lishi hisobiga bo'yinni bir tomonga egilib qolishlari hisoblanadi bu ham deformatsiya ya'ni o'sha muskulni hosil bo'lishidagi deformatsiyalar hisoblanadi keyingisi malformatsiya turi malformatsiya bu rivojlanishning ichki nuqsoni misol uchun lab tanglay yorig'i mana bunday yorug'lab yorug'tanla holatlarda rivojlanishi bu malformatsiya hisoblanadi bu ham embrion davrida sodir bo'ladi e, bu farqi mana deformatsiya bilan malformatsiyani farqi bittasida malformatsiyada embrion davrida sodir bo'lsa deformatsiyada homilalik davrida sodir bo'ladi va deformatsiyada asosan tashqi ta'sirdan mexanik buzilish birinchi keladi malformatsiyada o'zi ichki tarafdan nuqson mavjud bo'ladi va bu malformatsiyalarda oxirgisi oh, bu ketma ketlik anomaliyalar ya'ni buni inglizcha qilib aytganimizda sekunens ham deb ataymiz ya'ni bir oldingi videolarda potter ketma ketligi yoki potter sekuensi deb ham ataymiz bunda birlamchi embriologik hodisa undan keyin kelib chiqadigan qator hodisalar bo'lishi mumkin isl uchun oli ya'ni, yani ikkita buyraklar dastlab yetishmaydi ikkita buyrak hmm, yetishmagandan keyin bu o'z o'zidan bolani amnions yo'qligini yutib turib tashqariga chiqara olmaslik qobiliyati hisobiga oligo gidramniyoz bo'ladi oligo gidramniyoz keyinchalik e, bolani o'sha joyda qisib amnion parda bilan qo'lla oyoqlarini deformatsiyaga uchratib holatlari bo'lishi mumkin buni potter e, sekun ham deb ataladi ya'ni birinchisi o'zi buyraklar yetishmovchiligidan kelib chiqyapti undan keyin oliz undan keyin bolalarda qo'l oyoqlaridagi buzilishlar sabab bo'lyapti ya'ni bir ketma ket sodir bo'lganligi uchun shunday nomlangan bo'ladi buni biz buyrak mavzusida o'pka mavzusida batafsil gaplashib o'tganmiz demak bugungi videmzdag ma'lumotlar shulardan iborat edi barchaga xayr salomat bo'linglar